Abdullajon, u mashinani gulishtirdi o'rtasida tejilib qolibdi. O'shani yamasak bo'ladimi yo sizlar yamamaysizlarmi? Bahor aka, albatta qattiq qilib, sen albatta qilib sukab qo'ysa menimi o'sha ikki ovoz chiqmay qoladi bir-biriga. Bo'lmasa lo'payda sukab qo'y, ya'ni seminarlashtirib turib, lo'ga. Zo'r bo'ladi. Ha, hozir gulishtirdi, yamasham 100 mingta aka. Shu albatta aka. Cho'tka qilib seminarlashtirib turib, asal tumay qilib suyuq bitta suv yesa ekan, bu shobatada qurib qoladi. Bir-bir. Gulishtirib tushib ketsa mana shu nima turaveradi, albatta turaveradi o'sha joyga yopishganroq. Albatta tushib ketmaydi. Vallahi ukajon, aytganingizni qilamiz-da hozir. Hozir mashinani olib boraman, albastir bilan sen buni aralashtirib qilasan-da. Ko'raylik-chi hunaringni. 16 yil ishga turchi bo'lganman nimada, Qozog'istonda. Qilsa bo'ladi-da, endi. Shu uddalasa bo'ladi-da aka. O'limdan boshqa narsa, hamma yo'l iloji bor o'limdan boshqa aka. Jon aka. Gulishtirgan shunchalikmi aka? Gulishtir ekan-ku. Somonda ham shu edi o'zi aslida gulishtirdi-yu, endi hali 5-10 yil minaman, siz albatta qilib qo'ygansiz, albatta yaxshi turadi.